Ayol oila tayanchi mehr muhabbat bulog'idir. Uy ro'zg'or ishlarida, farzand tarbiyasida uning o'rni beqiyos. Quvonarlisi, so'nggi yillarda ko'pchilik ayollarimiz oila tashvishlaridan ortib, jamiyat rivojiga ham o'z hissalarini qo'shib, ijtimoiy hayotda tobora faol bo'lib bormoqdalar. Yangi yo'llik Umrxon Meliboyeva mana 30 yildirki tadbirkorlik bilan shug'ullanib kelmoqda. Shu davr mobaynida u yuzlab hamshaharlarni ish bilan ta'minlab, xalqqa xizmat qilib kelyapti. 2016 yil u rahbarlik qilgan Rahmatilla Dilshod mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan maydoni 0,755 gektarga ega bo'lgan bino inshoot sotib olingan edi. Ishbilarmon ayol eski binoni buzib, o'rnida yangisini barpo etish loyihasini tuzib turgan bir paytda, ya'ni 2020 yil 30 iyul sanasida Yangiyo'l shahar hokimining 195 sonli qaroriga asosan umumiy maydondan 0,120 gektar yer maydoni davlat va jamoat ehtiyojlari uchun olib qo'yiladi. Ko'rib turgan hudud Rahmatilla Dilshod MCJ korxonasiga qarashli. 2018 yil ham ko'prik qurilish munosabati bilan shu yerimni bir qismi davlat ehtiyojlari uchun olib qo'yilgan edi. Idorama idora sarson bo'lib, muammosini hal qilib berishlarini so'rashdan charchagan tadbirkor so'nggi chora ilinjida Yangiyo'l shahar adliya boshqarmasiga murojaat qiladi. Qaro Umri Meliboyeva, Rahmatilla Dilshod MCJ rahbari 24 fevral kuni Yangiyo'l shahar adliya bo'limiga murojaat qilib, unga tegishli bo'lgan binolari davlat va jamiyat ehtiyojlari uchun buzilgan bo'lib, hozirgi kungacha fuqaro o'z manfaatida kompensatsiyalarni undira olmaganligi ma'lum bo'ldi. Ushbu holat yuzasidan Yangiyo'l shahar adliya bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 911 sonli qarori asosida qonuniy harakatlar amalga oshirilib va ushbu kompensatsiya pullarini undirish maqsadida Zangiota tumanlararo iqtisodiy sudiga Yangiyo'l shahar adliya bo'limi tomonidan fuqaro Umelbayev manfaatida da'vo arizasi kiritildi va ushbu da'vo arizasi 2022 yil 18 aprelda qanoatlantirilib, hal qiluv qarori qabul qilindi. Hozirgi kunda MCJ korxonamiz hududiga 1,923,000 undirish to'g'risida sud qarori qabul qilindi. Yurtimizda tadbirkorlik faoliyati kafolatlanib, ularga barcha shart-sharoitlar yaratilayotgan bir paytda, yuqoridagi holat kabi tadbirkorning manfaat va huquqlarining toptalishi achinarli hol. Ammo har bir fuqaro qaysi sohada faoliyat yuritishdan qat'iy nazar, albatta qonun bilan himoyalanganligini ham unutmaslik lozim.